Olamning turfa ma'lumotlarini sizga taqdim qilishda davom etamiz. Turfa olam bugun insoniyat va sayyora to'g'risida, xususan biz yashab turgan ona zamin, qolaversa odamzodning turfa qiliqlaridan sizni boxabar qiladi. Demak, faktlarga o'tamiz. Sevishganlar ichida 40% tashlab ketilgandan emas, o'zi tashlab ketgandan keyin tushkunlikka, ya'ni depressiyaga tushib qolar ekan. Bu esa o'z navbatida ayollarda 3,5 oy, erkaklarda esa e'tibor bering, 4 yilgacha davom etar ekan. Negaki erkaklar ayollarga nisbatan qattiqroq sevar ekan va uning uchun unutish bu juda ko'p vaqtni talab qilar ekan. Bu faktlar haqiqatdan siz uchun kulgili bo'ladi. Inson xoh u ayol bo'lsin, xoh erkak bo'lsin, umri davomida 20160 daqiqa o'pishar ekan. Bu esa 14 kun bilan barobardir. Oramizdagi 65% odamlar o'pishganda, uzr, yumshoqroq aytishga harakat qilamiz, bo'lsa olish-berish qilayotganda kallasini, boshini nazarda tutyapmiz. O'ng tomonga qaratib turar ekan. Sayyoramizdagi 365 million inson o'z shaxsiy kompyuteriga ega, ammo 3,5 milliard odam, ya'ni yerdagi odamlarning yarmi qo'l telefoni nimaligini ko'rmagan ekan va u shunday o'tib ketar ekan. Bu juda bahslarga boy statistika, to'g'ri, biroq bu yolg'on emas, ishonish mumkin. Romantik kitoblar o'qiydigan ayollar xuddi shunday kitoblarni o'qimaydigan ayollardan shunisi bilan farq qiladiki, ular erkaklar bilan birga bo'lishni har oyda 3 marta xohlar ekan. O'qimaydiganlar esa, ya'ni tuyg'usiga emas, o'ziga ishonadiganlar bir oyda emas, har haftada 5 kun erkak bilan bo'lishni xohlar ekan. Oilaviy er-xotinlar to'g'risidagi faktlarga o'tsak, oilali erkaklar bo'ydoqlardan bo'y jihatdan 2,5 santimetr baland bo'lar ekan. Bu yer sayyorasi miqyosidagi statistika. Uy bekasi aniqrog'i xotin kishi bir kun davomida uyida 11 km yo'l bosar ekan. Shuning uchun uy yumushlari ishlaydigan xotinlarga to'g'ri kelmaydi. Bu ishdan ko'ra qiyinroq sanalar ekan. Ayollarning eshitish qobiliyati erkaklarnikidan yaxshi bo'lar ekan. Bu fakt. 30% ayollar lotareyaga katta pul yutganini bilgan zohati lotareyani ichki kiyimiga, yuqoridagisiga yashirar ekan. Oramizdagi odamlardan 100 yoshga kirganlarini 80% ayollar hisoblanar ekan. Shuning uchun ham ular erkaklarga qaraganda ko'proq umr kechirishadi degan gap bor. Sayyoramizda har 3 sekundda bir go'dak dunyoga keladi. Noodatiy ism qo'yilgan o'g'il bolalar, ya'ni chaqaloqlar, katta bo'lganda psixologik nosog'lom bo'lar ekan. Aniqrog'i qo'yilgan ism uning psixologiyasiga ta'sir qilar ekan. Qiz bolalarda esa bu umuman sezilmas ekan. Bilasizmi, bahorda chaqaloqlar yosh bolalar, yilning boshqa fasliga ko'ra tezroq o'sar ekan.